Mana shashligimizni uchinchi partiyasimi? Ha. Uchinchi partiyasi pishyapti. Bilmayman, bir 20 ta Xudo tovuq xohlasa. olib so'yib mana qilyapti. Endi O'zbekistonda so'yib yeymizmi, bu tayyor-ku. Faqat archa o'zimizdan kelgan, O'zbekistondan tog' archalarini добавка qildik. Tayyor marinad qilingan baliq. Mana bizlar Mana gaziga bosyapmiz. Gaziga. Mana Xudo bu xohlasa, amal. inshaalloh. Bosyapmiz, xudo xohlasa. Inshaalloh ertalab 4da ko'tarsak nasib. Endi u yoqda Yaxshi лодка результат bo'lsa, nasib bo'lsa shu YouTube'ga qo'yamiz. Ulashamiz barchaga. Ulashamiz, ha. A, bu yoqda Sizlardan shu iltimos, shu лайк, подписка ni ayamay bosib qo'llab bosib, quvvatlayverasizlar. Qo'llab-quvvatlab tursalar, xudo xohlasa, inshaalloh. Hammasi Nasib чётко bo'lsa, bo'ladi. Ha. Все будет хорошо. Nasib, bu yoqda лодка подка larimiz bor. Uni ham Лодка oldik ertalab bugun. ko'rsatamiz. Bugun лодка oldik. O'zbekistondan mana shu Rossiyaga keldik. Rossiyadan mana shunday озеро larida, ko'llarida ushlab yeyapmiz. Shunday ko'rsatgim kelyapti ko'llarni. Afsus, hozir qorong'i. Ertalab lekin xudo xohlasa albatta обязательно ko'rsatamiz. To'rni ko'tarayotganimizda hamma jarayonni qo'yib boramiz. Лайк bepul bo'lsa, shunday bir bitta bosib Shunchaki qo'ysalar, ekranga ikki marta tirs tirs urib qo'yasiz, hammasi чётко bo'ladi. Sizu bizga bitta Jigar, подписка sizdan qilib nima qo'ysangiz, ha. ketyapti deydi. Ne jigarlar sog' bo'lsin. Shunaqa bo'lsin. Mana shu shunday musofirda barchaga shu bo'layotgan holatlarni bir ko'rsataylik deb mana aka. Borlaringizga shukur. Лайк bosgan qo'llaringiz dard ko'rmasin. Amak, siz ham nimadir deng o'zbekcha, faqat fransuzcha gapiryapsiz. Ha, endi nima deymiz, amak? Mana ovga keldik, xudo xohlasa, ov bo'lyapti nasib. Mana ovni boshlanishi. Bak, shashliklardan boshlandi, xudo xohlasa. Nasib ertalab bir to'rni ko'taramiz. Лодка bilan mana muhokam boshchiligida. Qo'ydik. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa bir 10-15 kilo nasib baliqni oladigan niyat bor. Albatta, Ko'lni aytganingiz kelsin. Avvalo Xudo. 5-6 kilolik bir sazonlarda xudo xohlasa nasib olamiz, ertalab ko'lni jarayonini ko'rsatamiz. Boshidan oxirigacha qanaqa bo'lyapti, qanday ketgan, qanday qo'yganmiz to'rlarni, qanday joylarda yuribmiz, hammasini ko'rsatib boramiz. Faqat sizlardan лайк, подписка. Boshqa hech narsa kerak emas. Mana bizni toychoq 696 nomer taqib oldik. Oldingisi 600 edi. Mana shu toychoqda ovga kelganmiz. Boriga shukur, shuni ham uzog'imizni yaqin qilib turibdi. Samara 14 deganlari.